Köpü bilen Toşkan. Maqtanish hammaga o'rtaq xususiyat. Biroq o'rinsiz maqtanish ayrim kishilardagi bo'lmag'ir illat. Boshqalarni kamsitib, o'zini hadab ko'kib ko'tarib maqtanish haqiqatan bu kishining g'idig'ini keltiradi. Ondaqda bizning omaq Toshqanimiz qanday maqtanibdi demamsiz? Qani biz birlikda ko'rib boqaylik. O Toshqan mana bu yerda, shahar sirtidagi mal o'rmonlikda yashaydi. Bizning hikoyamiz dal mushu yerdan boshlanadi. Nima degan biroqliq? Kirpi degan bu patakni qachonlik ko'rsam mana mushundaq gidibda yuriydi. Agar manchilik bo'ybasti bo'lgan bo'lsa, ish bakan bu yapakirga. Nima ish qilgan? Ish qilib har qatam uni ko'rganda bir qatam zanglik qilgim keladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rishmagili uzun bo'pti, patak do'stim. Shundaqmi? Mening esimda qilishcha tex tunigilni ko'rishgan-ku. Untaqaqligimni qara. Shundaq. Sening uying shuncha yiroqda tursa, bu yerda nima ish qilyapsan, ha? Bu degan mening doiramga yajimo. Bu yerda qalaymiqan yurma. Buni bilaman. Men faqat mundaqli sayli qilib chiqdim. Uning ustiga mening uyim ana ov ko'ringan dongning o tarafida tursa, yiroqdagining nimasi? Ma'qulamisa, men mangay. Taxta. Sen sayli qilib chiqdim dedingmi? Shundaq. Tova, mush qalti putlaring bilan avu tikanlik chapaningni yudib, toshbaqadak mengib sayli qilaman deb qiynalg'icha uyingda o'ltirsang bo'lmamdi. Ash putlaring bilan mav qilin sat juvangni yudib, yo'l yurgicha toza qiynaldigan sen, ha, bichara do'stim. Sen meni mazaq qilmadingmi? Sen nim demoqchi? Ya, qata tushunib qolma. Men degan senga ko'ngil bilyapman. Ashu tikanlik chapaningni yudib yurib, nimami qilasan deyman. Uyga tashlab qo'yib, mana mendek yangi yil sirtqa chiqsang, bo'lmamdi. Mening putim bilan tikinim sening ko'zingga sig'may qoldi-ku. Qarg'ina, sening ov putlaringmi uncha tuz emas, ammo uningmi o'ziga tushlik roli bor. Shunday emasmi? Tamamen to'g'ri gap qilding. Mening putlarim ancha tuz bo'lmasa-mu, ammo bu putlarimning yugrakligiga hech kim yetolmaydi, hech kim. Ishonmamsan? Amiz qarab tur. O'zimni sana bir ko'st qo'yay. Qandaq tez yuguram ekanman. Putlarim karomatmikan. Albatta, sening putlaring agri bo'lgan bilan ajoyib yugrak. Yog'i dush kelsangmi, ularning oldida qo'yindek birdan-bir g'oyib bo'lasan. Mening tikanlik juvonmi sening ash yugrak putoning roliga o'xshash mening hayotimni qo'g'daydi. Nima? Sen av paqpayib ketgan tikanlik juvongni mening mushu yugrak putlarim bilan tanglashtiryapsan? Undaqda men mamuqdek yumran tuklarimni maqtaydigan bo'lsam, og'zingni ichib qog'idaksan. Men po'atmidim, rost gap qilyapman. Tazima bir. Nima achchig'ing keldimi? Undaqda mau tikanlik juvongning karomatini bir ko'stib qo'ymamsan, bo'lmasa seni yana po'atdi deyman juma. Pochi. Bo'ldi. Sen bilan talashmayman. Nima desang-da? Ko'rsatmamsan, ko'rsatmamsan. Bo'ldi qil. Pochi. Gapni deb qo'yib, endi pushaymon qilyapsan. Gap deganni chaqlab qig'liqchimi? Belib qo'y. Menda karomati ko'p hayvon. Bu dunyoda tiqi abridi bo'g'ini yo'q. Bir shapu havo, chataq. Bo'ra, chataq bo'ldi, chataq. Mendan ag'rinma, men mangay. Men seni ko'tirib olay desam, men qara, boysan danglagan tikanlik juvon o'z o'ning beshiga chiqadigan bo'ldi. Men maqtagan bu suyimlik putlarim yana meni yovdan qutqizadi. Xo'sh. Hayr, xo'sh tikanlik birodar. Bu bo'rining payli sal yomon turdi. Qaraganda necha kundan beri osh qilgan o'xshaydi. Men uni jalb qilib turay. Toshqan sal yiroqqa qochib olsin.
tikanlik ahmoqning jo'g'i kichik bo'lganlikin bir kamar tepib kirib olmay bo'rining oldida tugilib yotadi-ku. Shuncha yovuz bo'rimi ashu kichkina kirpining tikinidan qo'rqib qechib ketdi desa, qanday ish bu? Acaba uning ashu tikanlik jo'g'isi shuncha karomatmidi? Bilmedim. Toshqanchaq bu yovuz bo'rdan qochib qutulganmidi? Men bu bo'rini birdam gol qilib turmagan bo'lsam, onunga chataq bo'ladi. Bu texi toza yetilgan bo'rkan emasmi? Toshqanchaq! Ay, Toshqanchaq! Sen salomatmi? Kelganda texi kirpini zangli qilib uning o'latirilishi bilan korim bo'lmay qochgan edim. Lekin kirpi bo'lsa mendan ansirab bo'rini milik qilib turibdi emasmi? Amaliyotda men bo'rini jalb qilib, tamoman boshqa yoqqa akitib, kirpini qutqizib qola oldim-ku. Amdilikda kirpi yana mendan ansirab meni izlab yuryapti. Toshqanchaq! Sen nerede? Dostum, saq bo'lsan gap qil. Meni undaq ansiratma. Men nima degan hamoqat? Men boya nemishqa o'zimni maqtab ko'kka ko'tarib, kirpini masxara qilgandim men. Mana endi men masxara qilgan kirpining shu tikanlik jo'g'isi uni va meni o'limdan qutqizdi. Kirpining hamma narsani o'ziga tushib roli bor degan gapining ma'nosini endi tushundim. Men berib uningdan kechirim so'ray. Xatoligimni e'tirof qilay, uningda kamtar bo'ladiganligim haqida va'da beray. Kirpichaq, to'xta birodar. Men bu yerda, men texsaq salomat. Meni kechir do'stim, men xato qilibman kirpichaq. Meni kechir, kirpichaq. Shundaq. Toshqanni toshqan qilgan uning yurak puti. Kirpini kirpi qilgan uning tikanlik yotqini. Hayotingda sen uchun eng muhim bo'lgani yumshoqligi, pokirligi bilan jahonni tang qoldirgani emas, balki halqiliq paytda jiningga asqatqini.